paytda jazirama issiq tufayli hammamiz aziyat chekyapmiz. Ayniqsa bu borada mashina haydovchilari yu yo'lovchilarning holati undan ham battar. Vaziyat esa ularning quyosh nurlaridan himoyalanishga ehtiyoji ortib borayotganligini ko'rsatadi. Bizga bo'lgan ko'plab murojaatlarni hisobga olib, xalqaro hujjatlarni undan tashqari xorij mamlakatlarining qonunchiligini sohadagi amaliyotini hisobga olib shunday taklif berdikki, bizni taklifimiz bo'yicha shu yengil avtomobillarda orqa oynalari va yon oynalari. Bu degani yon oynada demak orqa yon oyna va oldi yon oynalarini to'liq shu parda bilan qoplash imkoniyatini beradigan shunaqa ruxsat berish xususiyatidagi hujjatni qabul qilsak, bu haydovchilarimizga ham qulaylik yaratgan bo'lar, undan tashqari yo'lovchilarga ham qulaylik, o'sha sog'lig'ini kerak bo'lsa muhofaza qilish nuqtai nazaridan degan masalani ilgari suryapmiz. Xo'sh, deputatlar tomonidan ilgari surilayotgan bu tashabbus o'zining ijobiy samarasini berishi qay darajada ahamiyatli? Xo'sh, bu borada shofyorlar va yo'lovchilarning munosabati qanday? Demak, fikrlarga quloq tutamiz. Hamma mingdan ming rozi bo'lardi, hamma mingdan ming rahmat deyardi bu narsa uchun. Sababi ko'ryapsizki, quyosh issiqqa qarang qanaqa bo'lyapti-da. O'sha uchun agar hurmatli deputatlarimiz agar shu narsani joriy qilsa va shu narsani qonunga kirgizsa edi, ishonib aytamanki, xalq rahmat deyardi. Shofyorlar nechtasi uxlab qolyapti, nechta avariyalar bo'lyapti. Parda bo'lsa, hammaga yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Turistlarga ham, shu yo'lovchilarga ham, mana shu hech bo'lmasa shu yozgi kuniga faqat. Biz uni mavsumiy degan masalani ko'zda tutilmadi. Xohlagan vaqtida, xohlagan xohlasa taqsin, xohlamasa taqmasin. O'zini xohishiga qarab, ya'ni uni har mavsumda qilishni o'zi ham to'g'ri emas-da. U bunaqa qoidalar o'zgarmas bo'lgani ma'qulroq, chunki odamlarni ham chalg'itadi, adashtirib qo'yadi. Shuning uchun biz uni mavsumiy degan masalaga to'xtalmaganmiz. Darhaqiqat, uzoq yo'lga qatnovchi taksilarga ba'zida bolalar, chaqalog'i borlar, qariyalar, kasalmandlar o'tiradi. Oynaga sochiq yoki boshqa narsalar tutib ketsak, yo'l patrul xizmati xodimlari jarimalar solishadi, deydi biz bilan suhbatda yurtdoshlarimiz. Posgaga ushlaydi, jarima qiladi, nima qiladi, lishni rasxod beribdi. Shu bizaga, shu iloji bo'lsa shu parda hech bo'lmasa arqaga parda qilib bersin, o'llaklarga kerak emas-ku, qo'ymaymiz-ku. Turistlar ham kelyapti. Moshinga qaraydi, pardasi yo'q, hamma joy yalang'och. Indamay keta issiq deydi, konditsioner yo'qsa-ga umuman ta'sir qilmayapti o'shalarga. Ko'llariga unaqalarni, sochoqlarni tashab oladi, shunday kuyib ketgan. Yo'lovchilarga ham ancha yengil bo'lar. Yosh bolalar minyapti, aka, yosh bolalar juda qiynalyapti. 5 soat yo'l yuramiz, aka. Shu iltimos qilamiz, shu hech bo'lmasa ikkita orqaga bakovi parda qilib bersa juda ham yaxshi bo'ladi. Ma'lumot o'rinda aytib o'tamiz, oynalarni qoraytirganlik yoki parda o'rnatganligi uchun ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 126-moddasiga asosan eng kam ish haqining 25 barobaridan 40 barobari miqdorigacha jarima to'lash belgilangan. Na iloj yo'lovchi va haydovchilar bu holatda nima ham qilsin? Ilojsizlikdan manziliga yetguncha quyosh nurlaridan bahramand bo'layib ketishadi. O'zbekiston qo'shilgan xalqaro standartlarga ko'radigan bo'lsak, 180 darajasidagi o'sha haydovchi o'tirgan joydan uyog'i tevarak atrof hisoblanish va qolgan joylarga demak o'z-o'zidan kelib chiqib shu qo'shimcha qandaydir himoyalanish vositalari o'rnatish mumkinligi ko'rsatilgan bu xalqaro standartlarda. Lekin amalda baribir bu standartlar ham ishlamayapti. Uni har bir inspektorga, har bir xodimga tushuntirib chiqishdi, har bir haydovchi tushuntirib chiqishdi, buni amalda ilojisi ham yo'q. Kasallar bor, parda qo'yib ketamiz, postni to'xtatib yozyapti. Nimaga? Kasal bor. Kasal bo'lsa ham nima qilaylik bizlar ham deydi. Bizlarga ham shu buyruq berilgan deydi. 5 soat yo'l bo'lsamiz issiqda keta yo'lovchilar. Issiq havo sharoiti va quyosh nurlarining to'g'ridan-to'g'ri tushishi inson salomatligiga jiddiy ta'sir ko'rsatadi. Uzoq manzilga qatnovchi yo'lovchilarning quyosh nurlari ostida ketishi xavfni 2 hissa oshiradi. Ana kuni bittasi bosh og'rib qoldi, optoni sababidan. Parda taqitsam, gay xodimlari ruxsat berishmayapti. Shu agar pardaga ruxsat bersa, shofyorlar uchun ham, yo'lovchilar uchun ham juda qulay bo'lardi, yaxshi bo'lardi agar. Optodim, masalan, 3 soat, 4 soat yo'lda kelamiz, hozirgi issiqqa o'tirib ham bo'lmaydi, to'g'risida. Masalan, mana o'zimga yoshi mana 60 dan oshgan bo'lsa ham qiynalaman. Majbur bo'laman ki, o'sha sochig'ingizni tutib qo'ying deb. Biz bergan taklifda faqatgina orqa va orqa yon oynalariga ruxsat olish haqida so'ramayapmiz. Ayrimlar e'tiroz bildiryaptiki, bunga shundoq ham ruxsat bor edi-yu, xalqaro standartlar darajasida deb. Nimaga buni qayta so'ralyapti degan e'tiroz bo'lyapti? Yo'q, biz undan tashqari faqat 180 gradus darajasida emas. Biz o'sha haydovchi va haydovchini yonida o'tiradigan o'sha yo'lovchi deymizmi? Demak, o'sha oldi o'sha yon eshik oynalariga ham ruxsat berish masalasida shu taklifni berganmiz. Shu
asosiy farqlardan biri. Chunki bir vaqt o'zida o'sha haydovchi ham o'sha issiq nimadan himoyalanishi kerak, u ham qaysi darajada, u ham jabr ko'radi. Sochiq qo'ysa endi u sharmanda. Turistlar bo'lyapti, Samarqandga ketyapti, boshqa ko'rgan nima deydi? Sochiq to'g'rayapti. Mana shunday elementlar sotyapti. Shuni olib turib yopishtirib ketsin, mana ichi ham ko'rinadi, xalaqit bermaydi. Mana bu sochi mana yopishtirib qistirib qo'ydimi? Mana soya qilib ketaveradi. Soya qilib ketadi. Chiqarilayotgan har bir qonun va qarorlar avvalambor inson manfaatlari uchun xizmat qilishi lozim. Fikr mulohazalarga quloq tutib, shuningdek, ko'p ming sonli yurtdoshlarimizning talab va istaklarini inobatga olgan holda deputatlar tomonidan ilgari surilgan bu taklif ijobiy samara berishiga umid qilib qolamiz.